Ushbu kichik detal ishdan chiqadigan bo'lsa, butun boshli zavod ishlab chiqarish jarayoni to'xtab qolishi mumkinligida xabaringiz bormi? Bu narsa pnevmatik sistemaning bir komponenti bo'lib, endilikda Nura Elektrik tomonidan sizlarga taqdim etiladi. Pnevmatika o'zi nima? Bu sizda agar ishlab chiqarish yoki qadoqlash jarayoni qo'lda bajarilayotgan bo'lsa, buni avtomatlashtirishga yordam beradi. Ya'ni kompressor yordamida beriladigan havo bosimini mexanik energiyaga aylantiradi. Ya'ni jarayonni avtomatlashtiradi va ishlab chiqarishni tezlashtiradi. Pnevmatika sistemalar ishlab chiqarish jarayonlarida keng qo'llanishlaridan yana bir sababi va eng asosiysi bu juda xavfsiz hisoblanadi. Ya'ni bu o'zidan hech qanday uchqunlar chiqarmaydi. Pnevmatika tizimi komponentlariga nimalar kiradi? Trubkalar, konnektor, fitting, filtr, pnevmatik silindrlar, klapan, sensorlar, joystick, bosim datchiki, bosim regulyatorlari va boshqa mahsulotlardan tashkil topgan. Ushbu videoni ishlab chiqarish bilan shug'ullanadigan tanishlaringizga yuborib qo'ying. Chunki bu mahsulotlarni topish juda qiyin. Nura do'konlari esa butun O'zbekiston bo'ylab mavjud.